Avtomobillar, bolalar o'yinchog'i, uy qurilishi, texnika upakovkasi va sport shlemlari. Bularni nima birlashtiradi? Bir qarashda hech nima, lekin bularning barchasini bitta material birlashtiradi. Bu EPP, ya'ni Вспененный полипропилен. Buni bemalol yangi avlod plastigi deb atash mumkin. Avtomobillarda u avariya paytida odamlarni himoya qiladi. Bolalar o'yinchoqlarida esa xavfsizlikni ta'minlaydi. Qurilishda issiqlikni ushlab, shovqinni kamaytiradi. Logistikada esa u og'ir va qimmat materiallarni o'rnini bosadi. Eng qizig'i shundaki, Yevropa va AQShda bu materialdan 10 yillardan beri foydalanishadi. U yerda EPPga yangilikdek qarashmaydi. U oddiy, oqilona injenerlik me'yori deb hisoblanadi. Bizda-chi? MDH bozorida polipropilen hali ham nisbatan yangi material. Ko'pchilik haligacha beton, penoplast, minvata yoki yog'ochni tanlaydi. Shunchaki doim shunday qilib kelgani uchun. Lekin bozor o'zgaryapti. Hozir biz yangi materiallar, eski yechimlarni sekin-asta siqib chiqarayotgan ayni paytni ko'ryapmiz. Agar juda sodda qilib tushuntirsak, EPP bu Вспененный полипропилен. U egiluvchan, yengil va amortizatsiya qiluvchi material. U millionlab mikrogranulalardan iborat. Har bir granulaning ichida esa havo bor. Ana shuning uchun EPP yengil, zarbga chidamli, suvdan qo'rqmaydi, issiq va shovqinni ushlaydi, kimyoviy materiallardan ta'sirlanmaydi. Qisqacha qilib aytganda, bu hamma joyda ishlatishi mumkin bo'lgan plastik. Ishlab chiqarish jarayoniga keladigan bo'lsak, EPP mahsulotlari maxsus formaga joylanadi. Bu forma ichida bug' va bosim ta'sirida granulalar bir-biriga payvandlanadi. Natijada yengil, mustahkam, bir xil tuzilmali, aniq qalinlik va zichlikka ega bo'lgan EPP list paydo bo'ladi. Zichligi 15 dan 45 gram na litrgacha, qalinligi yarim santimetrdan 10 santimetrgacha, o'lchamlari 150 ga 100 santimetrgacha. Shu bilan birga material 1 kvadrat metrga 2800 kilogramgacha yukni ko'tara oladi va o'z shaklini yo'qotmaydi. Bu endi yumshoq utilitel emas, bu to'liq injenerlik materiali. Keling endi solishtirib ko'raylik. Masalan, penoplast bilan. Penoplast urilib qolsa, maydalanadi, sinadi va o'z ishini tugatadi. EPP esa siqiladi, eziladi va o'z shakliga qaytadi. Shuning uchun u yillab ishlatiladi. Bugun EPP listlar qayerlarda ishlatiladi? To'g'risini aytsak, juda ko'p joyda. Qurilishda, ya'ni pol, devor, izolyatsiya, laminat va parket ostida, texnika va uskunalar upakovkasida, avtomobillarda, mebelda, bolalar zonalarida, shovqin va issiq izolyatsiyasida. Bitta material 10 ta vazifa, lekin rostini ham aytish kerak bo'lgan joyi bor. EPP ni hamma joyda ishlatish mumkin degani emas. U asosiy va qattiq konstruksiya kerak bo'ladigan joylar uchun mo'ljallanmagan yoki yuqori yong'inga chidamlilik talab qilinadigan joylar uchun emas. Bu materialning kamchiligi emas, bu uning to'g'ri ishlatilish masalasi. Quyidagilarni hisobga olmaganda polipropilen listlarini barcha sohada ishlatsa bo'ladi. Eng asosiysi materialni tashqi ko'rinishiga qarab emas, vazifasiga qarab tanlash. Rozin polimerda polipropilen listlarini istalgan hajm va qalinlikda buyurtma berishingiz mumkin. Bundan da ko'proq videolarni o'tkazib yubormaslik uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.